Yulduz Masrurning uzoq yillik orzusi nihoyat ro'yobga chiqdi. Bu haydovchilik guvohnomasini qo'lga olmoqda. Yulduz Masrur bu ayollar uchun zarur hunar deydi. Juda muhim. Vaqtki bir erkak drog qiladi shorga va mumkin o'sha vaqt muayyanga bizlarga zarurat topganga erkaklar o'zi vazifasi bilan bo'lsa, o'zi masrur bo'lsa, agar bizlar o'zimiz xorimlar o'zi drog qilishni o'rgansa, mushkulotlarini o'zi hal qilsa, bu juda yaxshi bo'ladi. O'ziga o'zi hokim bo'lsa va mushkulotini o'zi drog qilib o'rgansa. Afg'oniston qonunlari ayollar motor haydashni taqiqlamaydi. Ammo mamlakatda ayol haydovchilarni juda kam uchratasiz. Erkaklar hukmron afg'on jamiyatida haydovchilik ayollarga emas degan an'anaviy qarash mavjud. Xonimlarni drog qilishini bir tadod mardlar mumkin ko'rolmasa, mumkin asodat qilsalar, vali bizlar himmat qildik va muboriza qilamizki, shunchaki boshqa ishlarga muboriza qilib biz drog qilishni ham shaharga qonuniy shaklga drog qilsak va mardum ham qabul qilsa. Bugunda xonim Masrur kabi motor haydovchi ayollar soni ortmoqda. U bilan birga yana o'nlab ayollar Foryob trafik boshqarmasi hamda xotin-qizlar idorasi tomonidan tashkil qilingan kursni bitirib, rasman haydash iznini qo'lga kiritishdi. Bular asta-sekin ayol haydovchilarga nisbatan oddiy ko'z bilan qarash shakllanishiga umid qiladilar. Shaharda odamlar ayollarning motor haydashlarini qabul qilishlari uchun zamon lozim. Ular birdaniga hamma narsani qabul qilishmaydi. Ammo vaqt o'tishi bilan bunga odat qiladilar va biz hech narsadan xavotir bo'lmay haydayveramiz. Bir motorda nechta tizim, shu muhim tizim bor. Bir motorda 5 tizim bor. Tel, mublang, su va hamchunon tayr motor va diga bitirsa 5 narsada. Ko'p muhim deb ayt bundan ehtiyot bo'lsa drever hamma ro'za buni chek qilsa. Ayollar bu yerda faqat motor haydashni emas, texnik muammolarni ham o'zlari hal qilishga o'rgatiladi. Foryob xotin-qizlar idorasiga ko'ra, ayollar orasida haydovchilikka qiziqish katta. Fikr qilamanki, aloqaman nihoyat ko'pdi. Bu ishimizda idomasi bor. Bir oy oldin shuru qildik. Mumkin toki faollarimiz har kim aloqamandi, hech qaysi bir qayd shart amonat yo'qdi. Yaqinlargacha ham uydan ko'chaga chiqishlari mushkil bo'lgan afg'on ayollari uchun motor boshqarish yana bir katta to'siqni oshib o'tish bilan barobar. Va ayollar qarshilaridagi boshqa to'siqlarni ham oshib o'tish harakatidalar. Zohir Aniq, BBC, Maymana.